Yakın tarihimizge, yakın tarihimizge bir nazar solaylıydı. Yoshlarımız kimlerini eşitti? Kimlerini kuzattı? Kuşukçılarını. Kuşuk aytadigan insanlarga balet bo'lishdi, ularga fanat bo'lishdi, ularda muzikasını yodlab aytib yurishdi. Lekin hozirgi kecha kunduzda eng quvonarli yutug'imizdan yana bittasi bilasizmi nima? Yurtimizda mana YouTube kanallarda, Instagram, Telegram kanallarda motivatsiya beradigan, xalqimizni ilmini oshirishga xizmat qiladigan insonlar ko'paydi. Keling, yoshlarimizga shu narsani o'rgataylik. Shuncha yil eshitdi shu qo'shiqchilarni. Shu qo'shiq eshitgandan ko'ra, qayerdagi bir hali sevgi muhabbat kuyini eshitgandan ko'ra ilm kuyini eshitsin. Mana shu motivatsiya beradiganlarimizni, to'g'ri yo'l ko'rsatadigan insonlarni ilm kuyichilari deydigan bo'lsak, qo'shtinoq ishtimroq. Qo'pol qilib sizga o'xshatish qilyapman. Mana shu ilm kuyichilarini eshitsin bizni yoshlar. Bo'ldi, yetadi endi shuncha payt qo'shiq dedik, o sevgi, hali nima, bittasi ajrashsa ham bir qo'shiq bo'lib ketyapti. Bolasi tug'ilsa ham qo'shiq bo'lib ketyapti. Bu nima degani bu? Biz qachon rivojlanamiz? Ha deb qo'shiq eshitib yuradigan bo'lsak. Qachonki biz ilm ahlini eshitar ekanmiz, motivatsiya beradigan, to'g'ri yo'l ko'rsatadigan insonlarni eshitar ekanmiz, ana o'shandagina rivojlanish boshlanar ekan azizlar. Keling, siz yoshlar ham mana shu ilm ahlini, ilm kuychilarini eshitishni boshlang.